Sport ishqibozlari, Andijonlar sog'mi, podpисчиlar, kanalimiz a'zolari. Bugun 14 noyabr, Asaka bozoridan, juma kuni обзор lar boshladi. Xudo xohlasa, kamchilik bo'lsa, uzr olmaymiz обзор larda. Bu kimdan aka? Kimdan aka? Narxlari qanaqa ekan gohlarda, aka? Bu 2 million, Nara bu? 1,5 million. Bu da 1,5 million ekan. Bu ham 1,5 million. 1,5 million. Kami bor lekin hammasida. Kami bor. Hammasinin kami bor. O'qilar mana. Telefon nomeringiz, aka? 99 99 deydi. 172 172 40 52. 40 52. Akamiz aloqasi bozorini bersa, qoralar kimdan ekan? Ular. Ularchi? Pastda ham sizdanmi, pastdagilar ham? Deganlar yo'q ekan. Sekin olaveramiz, mana ketdik. Aka, bular sizdanmi, aka? Aka, narxlari qanaqa ekan bular, aka? Pastdagilar YouTube'ga qo'yib qo'yamiz, aka. Oqlar ham sizdanmi? Kimlar aka bular? Sizlarmi, aka? Narxlari qanaqa ekan? YouTube'ga qo'yib qo'yamiz. 400 dollar kami bor, aka. Mana gapdan. Hali juvon ekan. Juvon. Hali ishlanmadi. Oyoqlari baland ekan. Telefon nomeringiz, aka? Telefon yo'q. Telefon yo'qmi? Yaxshi qilasiz, aka. Sizdanmi, aka, bular? Kimdan aka bular? Egalari yo'q shekilli. Qizg'achalar Qirol aka, sizdanmi bular, aka? Narxlar, aka? Bunalar 600 mingdan. 600 mingdan kami bor. Ha. Bu 1,5 million. 1,5 million. 1,5 million. 1,5 million kami 1,5 bor. million. O'z qizidan 1,5 million kami bor. Telefon nomersi, Qirol aka? 97 97 lik. 900. Tez aytib yubordingiz. 044 39 00 97. 97 lar. Qirol aka aloqaga chiqib qo'yasiz. O'zi hamma sizni nomeringizni biladi o'zi. Bular ham sizlar, ha? Ha. Bular narxlari. 450 dollardan ona 1 million 1 million 200 1 million 1 million. Kami. 1 million. Kami bor. Hammasini kami bor. Narx aytilaveradi. Ha. Telefon qilib aloqa so'raverasizlar. Assalomu alaykum. Qirol aka, Musa aka, xonadonlar. Tinchmi, aka? Joningiz sog'mi? Bo'ldi, bo'ldi. Pastlar ham sizdanmi, Qirol aka? Yo'q, Anvar ekan. Barakasi. Anvar ekan. Bular sizdanmi, aka? Kimdan oladi? Sizdanmi, aka, bular? Bu sizdanmi? Mana gaplarlar. Narxlari qanaqa ekan bular? 5 million deb tushibdi. Tichcha narsalar ekan. Telefon nomeringiz, aka? 93lik. Egasini ham oling, siz olyapsiz yoki rasmda ko'rganlar ko'rmayapmi egasi? Egasi nomerlari necha dedingiz, aka, 93lik? Ha, 413 89 8901. Akamiz aloqaga chiqib ko'rasizlar. O'zini ham bitirdik, o'zini. Ya o'zi ruxsat bersa olamiz. Ha, olar, oling. deyapti, ha, Biz yani oling ko'ryapmiz, kimi kamtarligini bilmayapmiz. O'zi undamayapti egalari. Olib qo'yamiz ham, mana olib qo'yamiz. Mana salomatlar. E, shunga qarasan. Sizmisan? Ko'rayotganlarga Ha, Asakadan yetib kelib oldim mana. Asakiga. Aka, oila sog' bo'lsin. E'tibor uchun rahmat, Amel aka. ishlab yuraveringlar Moskvada. Sog' bo'ling, aka. Kimdan aka bular? Aka, narxlari qanaqa buni? O'ng tomoni, chap tomonida yana qanaqa? Chaqib qo'ygan aka, bular sizdanmi, aka? Assalomu alaykum. Aka, siz uysiz? Ayyomlar bilan, aka. Chillar narxi qanaqa ekan, aka? Sherov aka, assalomu alaykum, aka, ayyomlar bilan, aka. Musa aka, Musa aka. Bu ham sizdan ham bo'ladimi? Hasan. Hozir kaptarlar ko'rsatib olaman, keyin nomeringizni ko'p ko'ramiz. Narxlar, aka? Jupi 1,5 million. Jupi 1,5 million chillarda. Bular ham Sherov aka? Bularning narxlari. Ular jupi 200 dollardan. Jupi 200 dollardan. Kami bor hammasidan. Mana kaptarlar, turmushlar, oyoqlarini, figuralar, chotlari ham keng ekan. Bularchi? Ular jupini 600 mingdan. Jupini 600 mingdan kami bor ularni ham. Sher akam qushlari. Pastdagilar hamma sher aka? Pastdagilar ham bizda. Bu qizil to'shmi? O'moqda 1 million deyapti. 1 million. Qizil to'sha bu? Bunaqa aylanmayapti. Moda, moda. Ha. Moda ekan. Yaxshi narsa ekan bu. Hammasini kami bor. Sher aka telefon nomeringizni Sher aka. 99 99lik 430 85 430 85 55. 55. Aloqa qilsa bozorni bersan aka. Asakadan xudo xohlasa mana Abzordan. Bu kimdan aka? Sizlardan mı? Bu chaptar kimdan mana ular? Bu kimdan aka bu? Sizdanmi aka? Egasi yo'q ekan. Egalari yo'q ekan. Aka bu sizdanmi ular aka? Tilladagi Pastlar sizdanmi? Tomosha qilib ko'rasizlar, so'raysiz. Nechi pul bu? 1 million. Mana shu chiroyli narsa ekan mana 1 million deyapmiz. Soch mana. Bozorga ham chiqib qoladi mana sochlar. Nechi pul aytding? Bitta so'rayinchi aka. Mana qo'y. So'rayinchi bitta. Aka 300 so'm beramiz. 300. Nechi pul bermadingiz? Nechi pul bermadingiz? Aka bu pastlar siznikimi? Qo'lga tegadigan. 550 olgan foyda bersa beradi. Aka chiqib ketmasin. Qora. Sizdanmi aka bular? Pastlar siznikimi aka? Pastlar narxlarini aytib yuboring aka. Oralar 400 mingdan deyapmiz. Mana 100 dollar. 100 dollar sochdi, 100 dollar deyapti. 200 ming. Jinsilar 600 ming. Oq 500 ming. 500 mingga oqdi. Mana shu oqni ham shunday parvarish qilsa, bo'ladigan narsa ekan, urinib qolibdi. Telefon nomeringiz aka? 90 772 37 07. Akamizga aloqaga chiqib ko'rasizlar, kelishtirib beradi. Bular kimdan aka? Hatto qo'rqgan chiqishlar to'kilgan. Bular kimdan bular? Bular kimdan qizil akalar? Sizdanmi aka bular? Nechi pul deyapti aka qizil akalar? 100 ming. Jupi. O'zi. Ha, bu narda o'zimi? 600 so'm. Telefon nomeringiz aka? 93 93lik 788 788 76 69 akamiz yo'q. Pastlar kimdan? Tohir aka sizdan pastlar? Toshkentskiy soatlar mana. Nechi pul aka bular? 800 ming, 1 million. 800 ming, 1 million deb hammani chalib aytaveradi. Novvotlar ham chiqdi mana. Orasi 300 mingdan. Mo'lar. Toshkentskilar aytyapti. Dekorativ. Telefon nomeringiz aka? Bozorni bersin aka. Aka og'irmang. Sizlarmi aka? Narxlari qanaqa ekan bularni aka? Mana arzon so'raganlar kommentda mana. Aytavering aka. 100 ming, 200 ming, 300 ming keldi so'radi. Telefon nomeringiz aka uyda ham bormi aka? Bor. Telefon nomeringiz aka? 90likmi? 775 775 0070 akamiz aloqa chiqib qo'yadi. Aka bozorni bersin. Bular kimdan aka? Sizdanmi? Aka sizdan birov? Olaveraymi? Bular kimdan aka? Chiroyli nechi? Qandaydir bugun? Yerlari yo'qmi? Chaptanlarni bilmayman. Yo aka, assalomu alaykum. Yaxshimi? Jon sog'liqmi aka? Sabz o'qib qo'ydi. Jalamlashdan sabz o'qib qo'ydi. Kimlar akami? 3 milliondan. 3 milliondan aka mana. Bosh tog'ani kaptarlar. Sochlarchi? Sochlar. Sochlar 2 million. 2 millionga tushibdi sochlar. Bosh tog'a telefon nomeringiz? Yo'q, meniki emas, biladi. Aka telefon nomeringiz aka? 97lik. 307 17 307 17 47. Akaga aloqaga chiqib ko'rasiz kimga yoqsa mana. Ha, narxlarni 3 milliondan desa kerak. 3 milliondan. 2 millionga bermayapti. 2 millionga bermayapti ekan mana. Aloqaga chiqib ko'rasiz. Ha, olib, ko'ryapsizlarmi? Rahmat aka. O'zimiz jigarim, sog' bo'ling. Yaxshimi? Abbos sizlarmi hammasi? Egasi qilib qo'yganmi? Sizlarmi aka bular hammasi? Sizlarmi aka bular? Sizlarmi aka? Yo'q. Tamam. Egalari yo'q. O'rtadigan qaysi? Bola. Obro' tanzorlar sog' bo'lsin, qo'ldan kelgancha xizmatlarimiz kam bo'lmaydi. Sizdan tog'a bilan? Yo'q, sherigimiz boshqa. Shef, siz chiqarsa qancha chapdan olib chiqdingizmi? Narxlarni ayting aka bularni. Chumalar ekan bu hafta. Chumalar 200 mingdan. 200 mingdan chumalar. Bu chinnilarchi? Chinnilar 1 million. 1 million chinnilarni. Oqlar 500 ming. Oqlar 500 mingdan. Qolgani 200 mingdan. Bular 200 mingdan. Telefon nomeringiz aka? 90 90lik 774 774 99 49 aka. Akada hamisha bu aloqaga chiqaverasizlar. Bozorni bersin aka. Nodir aka. Assalomu alaykum. Yunus aka. Aka narxlarini aytib yuboring aka. Sizda ham bu hafta jumalaru. Qorazola Ha, 1 million. 1 million kami bor. Ko'p ikkoz. Ha. Ozgina kamini qilib beraman. Kami qilib beriladi. Oqlar Oqlar 300 mingdan. 300 mingdan. Qizil tosh bor ikkita. Ikkita qizil to'sh bor aka. 400 ming. 400 ming. Qora dumlar 200 ming mana juft. Qora dumlar 200 mingdan. Malla dumlar ekan. Telefon nomerisi Nodir aka? 95lik. 95lik. 643 643 73 643 93 73. 73. Nodir akamga aloqaga chiqasiz, yo'lda qilib beradi. Bozorni bersin aka. Sochlar nechi pul ekan aka? 500 ming deyapti ekan. Nasacho'pi bilan qo'shtig'i ekan a? Qaysi? Modasi. Qo'shtig'i moda ekan. Qaysidan u? Aka telefon nomeringiz aka? Telefon nomeri 93 93lik 108 108 56 56 68. 68 akaga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Uyda ham bor aka sizda qushlar akada ko'p a? Ha? Uyda ham bor qushlar aka. Aloqaga chiqib ko'rasizlar aka, unaqa yoqsa. Hajjalar kimdan aka? Bo'ldi, bo'ldi aka, joningiz sog' bo'lsin aka. Mana. Bular sizdanmi aka? Chumalar mana, chuma so'rayotganlar arzon. Narxlari qanaqa ekan aka? Ha, aytavering aka, narxlarni. Boshda aytib ko'rasiz aka. Ya men YouTube'ga qo'yaman, men olib ketib qolaman. Kimlar ekan bular aka? Kimlar ekan bular? Aka YouTube'ga qo'yib boraylikmi? Tushunmadim. YouTube'ga qo'yib boraylikmi? Ha, qo'yavering aka. Narxlarni aytib yuboring aka. Aka, Ikkovi 500 ming ekan, qo'shtirdi 500 ming deyapman. Mana. Oqlar 200 mingdan. Kami bor hammasini aka. Telefon nomeringiz aka? 91 283 38 38 aka aloqaga chiqaverasizlar mana. Kimga yoqsa. Nima gap? Sizlarmi aka bular? Nechi pul ekan aka qo'shdiq? 100 mingdan. Tushadi ular a? Tushadi, ibo katta bilan tushaveradi. Bir bo'ycha tushadi mana. Tushib qoldi. O'qdan. Telefon nomeringiz aka? Ha? Telefon nomeringiz. Mana Yo'q, telefon ishlab ketadi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Telefon yo'q, bemalol Nechi pul ekan bular, tog'a bular? 300 ming deyapti mana Toshkent akalar. Pastelar ham siznikimi? Pastelar ham? Bularchi? Bular Buxoriskiy. Buxoriskiy bular. Narxlari? Jupi 1 million? Jupi 1 millionga Buxoriskiylar. Telefon nomeringiz tog'a? 658 Nechilik? 91lik. 91lik 658 19 Tog'aga aloqaga chiqaverasizlar. Tasmalar kimdan aka? Tushyaptimi? Tushyapti. Ularnikidagi undan. Jupa bular, narxlari qanaqa ekan? Jupi 400 sotilishi. Jupi 400 degan sotilishi. Telefon nomeringiz aka? 99lik. 99lik 535 535 73 73 66. 66 akamizga aloqaga Kerak bo'lsa chiqing. telefon qilishaveradi. Hali bunaqa girib yo'ndan bunaqa. Girib yo'ldan ekan, o'ynab burab soladigandan ekan mana. Bozorni bersin aka. Kimdan ekan bular? Narxlari qanaqa uchmalardi? Nechi pul narxlari? Aka YouTube'ga qo'yib qo'yaman, aka telefon qilsam nomer bersiz, narxlarni aytib ketsangiz, YouTube'ga qo'yib qo'yamiz aka. Ha. Sizlar kimdan aka? Sizlar maslahat qo'yildi mana chiroyli. Uchyapmi aka bular aka? O'ynab uchar ekan mana. Maslahat qo'yildi aka. Sizlarmi tog'a? Ha. Sizlarmidi undan tog'adan? Просто nima internetga? Ha. Kimdan qo'yib olaydi. Olyapsizmi siz? Chapdan siz sotasizmi? Men olib qo'yaman. Siz kim emas, egasi gapiryapman men. Olmay qo'yaman. Tanzonlar sog' bo'lsin hammanglar. Sizlarga omad. Sog' bo'lar, kamchilik bo'lmasa uzr. Bugun ko'p gaplar chiqdi, egasi ham yo'qolgan gaplarlarni. Tanzonlar sog' bo'lsin, charchamanglar.